G'iybatni kafforati ham bor deydi ulamolar. G'iybatni kafforati ikkiga bo'linadi. Allohning haqqi, bandaning haqqi. G'iybatdagi Allohning haqqi tarafi bo'lgan g'iybatni kafforati Allohga tavba qilish, istig'for aytish bilan bo'ladi. Bandaning haqqi bo'lsa, o'sha bandadan uzr so'rash bilan bo'ladi. Borib, uzr, men sizni g'iybatingizni qilib qo'yibman. Mandan haqqingizni halol qiling deb uzr so'raydi. Keyin qayerda, kimni oldida qancha g'iybat qilgan bo'lsa, xuddi o'sha yerga borib, o'shularni oldida shuncha maqtaydi haligi odamni. G'iybat qilingan odamni. Men bilmagan ekan, bu odam yaxshi ekan, nihoyatda go'zal inson ekan, men aytgan palonchi sifat u odamda yo'q ekan, uni teskarisi bor ekan deydimi, nima desa desin, g'iybatini yuvish uchun haligi odamni g'iybat qilgan joyida, g'iybat qilgan shaxslarini orasida turib maqtasin deydi ulamolar. Ana o'shunda keyin nima bo'ladi? Xo'p, o'sha g'iybatini kafforatini ado qilgan bo'ladi. Mana shu haqiqatlarni ham biz yaxshi anglab yetishimiz, tushunishimiz, bilishimiz kerak.